Qiyomatda gunohi va savobi teng kelgan bandaning hukmi nima bo'ladi? Jannatga tushadimi yoki jahannamgami? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillah va ba'd. Bular haqida ochiq bir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan xabar kelmagan ekan. Qayerga borishi to'g'risida. Kimniki namoy amali agar og'ir kelsa, savoblari og'ir kelsa, inshaalloh u najot topadi. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. U odam najot topadi. Va man xaffat mawazinuhu, kimniki tarozlari og'ir kelsa, ular ana o'zlariga zarar ko'rgan odamlar. Fa ulaika alladina khasiru anfusahum, o'zlariga o'zlari zarar ko'rgan odamlar shular. Demak, tarozi yaxshiligi og'ir kelsa najot topadi, yomonligi og'ir kelsa bu odam do'zaxga kirishga mahkum bo'ladi. Do'zaxga kirishga mahkum bo'ladi. Ammo do'zaxga kirib ketadimi yoki u shafoatchilarni shafoati bilan Alloh taoloning marhamati bilan kirmasdan ham qutulib ketadimi, bu ham mumkin. Allohning fazli bilan do'zaxga kirishi mahkum bo'lgan odam shafoat berilib, Alloh taolo kimgadir shafoat berib, bor mana uni olib qo'ygin deb olib qoldiradi. Bunaqa holat ham bo'lishi mumkin. Lekin agar o'shanday shafoat bo'lmasa, Alloh kechirmasa, bu odam do'zaxga kiradi. Modomiki mu'min bo'lsa, bir kun emas, bir kun do'zaxdan chiqadi. Qalbida zarra miqdorichalik iymoni bor bo'lgan kishi do'zaxdan chiqadi. Jannatga birorta mu'min emas odam, kofir odam jannatga kirmaydi. Rasululloh aytganlarki, la yadkhulul jannata illa nafsu mu'mina. Jannatga faqat nafs musulmon odam kiradi. Zarra misqolichalik iymoni bor bo'lgan odam do'zaxdan chiqariladi. O'sha gunohi miqdorcha kuygandan keyin. Bu do'zax odamni gunohlarini yuvadigan bir bosqon, temirchini bosqoniga o'xshaydi. O'shanga solib, gunohlar poklanib, keyin jannatga kiriladi. Agar Alloh taolo kechirmasa, Alloh mag'firat qilmasa. Agar Alloh kechirsa, qancha gunohi bo'lsa ham Alloh mag'firat qilsa, jannatga o'tib ketaveradi inson. Endi savobi bilan gunohi teng bo'lib qolgan odamlar, bular ulamolar aytgan ekanki, ashabul a'rof shular. Ya'ni ashabul a'rof degani ularni hasanotlari bilan sayyiatlari teng bo'lib qolgan. Bular jahannam bilan jannatni o'rtasidagi bir devor ustida turgan odamlar, ular bir tomonga qarasa jannat ashablarini ko'rar ekan, bir tomonga qarasa do'zax ashablarini ko'radi. Alloh xohlaganchalik o'sha yerda turadi, keyin bir kun emas, bir kun Alloh Robbul alamin o'zining fazli marhamati bilan ularni jannatga kirgizadi deyilgan. Ya'ni savob amali bilan gunohi teng bo'lib qolgan odamlar A'rof ashablarini A'rof surasida kelgan Ashabul A'rof shular deb ham aytishgan ekan tafsirlarda. Vallohu alam, aksar ulamolarni ixtiyor qilgan qavullari shu. Ya'ni hasanotlari va sayyiatlari teng bo'lib qolgan odamlar Ashabul A'rof, ularning oqibati inshaalloh bir kun emas, bir kun jannatga o'tishliklari. Vallohu alam.